Assalomu alaykum. Yoshlar teleradio kanali orqali muntazam ravishda namoyish etiladigan avtopatrul dasturi aynan bugun ham yo'l transport hodisalarining oldini olish chora-tadbirlari haqida muhim lavhalarni hukmingizga havola etadi. Demak, yaqin 40 daqiqa davomida yoshlardan uzoqlashmang. Bizda qoling. Hozirgi kunda yo'llarimizda harakatlanish xavfsizligini ta'minlashda juda ko'plab ijobiy ishlar amalga oshirilyapti. Buni oddiy mutaxassis yoki oddiy haydovchi sifatida e'tirof etish mumkin. Masalan, agarda svetoforga to'xtaladigan bo'lsak, avvallari svetofor ishoralari quyoshli kunda yaxshi ko'rinmas edi. Hozirgi kunda yangi rusumdagi svetoforlarimiz har qanday ob-havo sharoitlarida haydovchi, piyoda va yo'lovchilarga aniq tiniq ko'rinayapti. Bundan tashqari, yo'l chiziqlarimiz mana tez-tez yangilanib turilibdi. Avvalgidek ko'rinmaslik holati yo'q. Avtopatrul mutaxassis ta'kidlab o'tayotgan jihatlarga Toshkent viloyati misolida e'tiboringizni qaratadi. Dastlabki mavzu chorrahalardagi holat bilan bog'liq. Hurmatli haydovchi, siz to'xtashingiz sababi svetoforning taqlovchi chorrasida to'xtash chizig'i 5:33 belgisidan o'tib to'xtayapsiz. Ya'ni yo'l harakati qoidalarini 1-2 band talabiga amal qilmayapsiz. 1-2 talabida ko'rsatilgan tartibga soluvchi svetoforning ruxsat etuvchi ishorasida chorrahaga kirgan haydovchi undan chiqishdagi svetofor ishorasidan qat'iy nazar belgilangan yo'nalishda harakat davom ettirish kerak deyilgan, to'g'rimi? To'g'ri. Nimaga amal qilmayapsiz? Amal qilmayapman, yaxshi amal. To'xtash chizig'i 5:33 belgisiga yetmasdan to'xtashingiz kerak. Yo'l harakati bir daqiqa. Yo'l harakati qoidasini 41 bandida ko'rsatilyapti. Tartib haydovchi, tartibga soluvchi svetoforning taqlovchi, ya'ni qizil ishorasida to'xtash chizig'i 5:33 belgisiga yetmasdan to'xtashingiz kerak, to'g'rimi? To'xtash chizig'i oldida to'xtash kerak deyilgan. Nimaga amal qilmayapsiz? To'xtashingizdan o'tib to'xtayapsiz. Yo'q, ko'kda yurdim. Aman berdi, bu yo'l bermayapti. Men bularga qarama-qarshi chiqmayman-ku. Qarama-qarshi chiqmaysiz. Qarama-qarshi yo'nalish. Nega meni uradi, to'g'rimi? Siz nima? Qahramonman. Qahramon aka, mana necha yillik haydovchisiz, to'g'rimi? Qarama-qarshi tarafdan kelayotgan transport vositalariga qizil ishora yongandan keyin, svetoforning qizil ishorasi yongandan keyin o'z-o'zidan to'xtaydi. Siz chorrahaga kirgan bo'lsangiz, uni bo'shatib qo'yishingiz kerak, ya'ni harakat tugallab qo'yishingiz kerak, davom ettirib qo'yishingiz kerak. Ana o'sha narsani siz amalga oshirmaganligingiz uchun yo'l harakati qoidasining 1-2 band talabini inkor etib harakatlanganingiz uchun sizni to'xtatamiz. Hujjatlaringiz bormi? Taqdim etaverasizmi? Mana haydovchiman-da eski. Albatta. Masalan, men avariyani situatsiyasi sazovat qilaman deb to'g'ri tushunasiz. Qanaqasi avariyani situatsiyasi? Qarang, mana hozir men chiqib kelyapman ko'kda, to'g'rimi? Xo'p. Ko'k o'zini yo'limda kelyapman. Bu menga yo'l bermayapti-ku. Men qanday men burilishim kerak? U sizga yo'l bermaydi-ku. Sababi siz uni o'tkazib olishingiz kerak. Qarama-qarshi. Qachonki siz harakat davomida kesishayotgan ko'chada, ya'ni chorrahadan chapga qayriladigan bo'lsangiz, qarama-qarshi yo'nalishda kelayotgan transport vositalarini to'liq o'tkazib, shu o'tib keta olishingizga ishonch hosil qilganingizdan keyingina, ya'ni qarama-qarshi yo'nalishda transport vositasi to'xtaganligiga ishonch hosil qilganingizdan keyin siz harakatni davom ettirib qo'yishingiz kerak. Lekin siz shu narsani amal qilmayapsiz, amal qilgan oshirmayapsiz. O'sha to'xtagan joyingizda to'xtab qolasiz, ya'ni chorrahani band qilib turibsiz. Iloji yo'q-da mana. Iloji yo'qmi siz nimaga? Nima? Agar kesishayotgan ko'chadan siz harakatlanayotgan transport vositasi sizni o'tkazmasa, biz ularga nisbatan chora ko'ramiz. Lekin siz turgan joyingizda to'xtab qolganingizdan keyin qarama-qarshi yo'nalishga qarab u to'xtagandan keyin siz harakatni tugallab qo'yishingiz kerak. Albatta, chorraha bu xavfli joy hisoblanadi. Ko'pgina yo'l transport hodisalar aynan chorrahalarda sodir bo'lyapti. Shuning uchun chorrahada har bir haydovchidan hushyorlik talab etiladi. Birinchi navbatda chorrahada chapga burilayotgan yoki qayrilib olayotgan relissiz transport vositasining haydovchisi qarama-qarshidan to'g'riga yoki o'ngga burilayotgan transport vositalariga yo'l berishi kerak. Ammo ayrim haydovchilar tarafidan shoshqaloqlik sababli yoki biror bir joyiga shoshilayotganligi sababli qarama-qarshidan kelayotgan transport vositalarini ko'rmasdan turib,
yoki bo'lmasan beetiborlik oqibatida o'tkazib yubormaslik holatlari kuzatilmoqda. Buning natijasida ko'plab og'ir yo'l transport hodisalar sodir bo'lyapti. Va shuni aytib o'tib ketishimiz kerak, yo'l harakat qoidalarining chorrahalar umumiy qoidalarida har bir transport vositasining haydovchisi chorrahada o'ngga yoki chapga burilayotganda yo'lni kesib o'tayotgan piyodalarga yo'l berish kerak. Chorrahalarga o'rnatilgan video kuzatuv moslamalari orqali aniqlangan yo'l transport hodisalari asosan ikki xatolik. Biri haydovchining shoshma-shosharligi, ikkinchisi esa uning e'tiborsizligi oqibatida ro'y bermoqda. Eng achinarlisi, yo'l transport hodisasini sodir etgan haydovchigina emas, bundan boshqalar ham jabr chekishmoqda. Keyindagi lavhaga e'tibor qaratamiz. Lavhamiz qahramonlarni xatti-harakatlariga e'tibor beradigan bo'lsak, ikkinchi darajali yo'ldan chiqib kelib, transport vositasini bir necha kilometr naridagi burilish mumkin bo'lgan joydan orqaga burilmay, aksincha qarama-qarshi harakatlanayotganlarni guvohi bo'lamiz. Bu yog'in sochinli kunlarda ham xavfli-ku. To'g'ri. Demak, haydovchilarimiz yo'l berish kerak bo'lgan holatlarda imtiyozga ega bo'lgan haydovchilarni to'siqsiz o'tib ketishni ta'minlab berishlari kerak bo'ladi. Bu nafaqat chorrahalarda, balki oddiy yondosh hududdan chiqish joylarida, ya'ni yonilg'i quyish shoxobchalari, mahallalar yoki oddiy maktab bog'chalarida o'z farzandini olib ketayotgan haydovchilarga ham shu narsa tegishlidir. Ular harakatni boshlayotganda yo'ldan harakatlanayotgan barcha transport vositalariga yo'l berishlari kerak. Lekin ayrim haydovchilarimiz mana shunaqa holatlarda yondosh hududdan chiqayotganlarda telefonga yoki bo'lmasam magnitofonga chalg'ib yoki bo'lmasam yo'lovchilar bilan suhbatlashgan holda yaqinlashib kelayotgan transport vositasi tezligini va ungacha bo'lgan oraliq masofani hisobga olmagan holatda avariya holatlarini keltirib chiqarishyapti. Qarama-qarshi ravishda harakatlanayotgan transport vositalarining egalarini xatti-harakatini ko'rib ham jahling chiqadi, ham kulging qistaydi. Jahling chiqishku turganga birovning hayotiga zomin bo'lyapsan, uning tanish-kasnanishiga turtki beryapsan. Kulging qistashi esa burilish joyi bir necha kilometr masofa yo'lda joylashgan. Shu masofa yo'l oldida inson umri nima degan gap axir? Ham xavfsiz, ham jazo chorasiz. Qarama-qarshi tarafdan kelayotgan transport vositasini o'tkazib yuborish uchun to'xtagan mashinaning chorrahada qolib ketayotgani inspektor bilan haydovchi o'rtasidagi muloqotni yuzaga keltirmoqda. Harakati qoidalarini 102 bandi, ya'ni to'xtash chizig'i 500 yo'l belgisidan o'tib, chorrahaga kirdi, harakatni to'xtatib qo'ydi. Aslida chorrahaga kirgan haydovchi undagi chiqish svetoforining ishorasidan qat'iy nazar belgilangan harakat davom ettirish shart. Biroq chorrahada haydovchi yuradigan yo'lida svetofor oldida to'xtash chizig'i 530 yo'l belgisi bo'lsa, svetoforda har bir ishorasiga amal qilish shart deb haydovchini yozdi. Yo'l harakatining 102-bandi. Sizning kim keldik? Dilshod. Kimsiz? Dilshod. Dilshoddagi svetofor taqiqlovchi qizil chiroqda harakatlanyapsiz. Nima sabab bo'ldi? Dilshoddagi qizil chiroqda harakatlanishga. Hayol ketib qoldi-da. To'xtadi. Degan qoida buzarligingizga ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. Mana aytilgandan keyin. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi tomonidan bejiz haftaning har juma kuni harakatlanish xavfsizligi targ'iboti kuni sifatida e'tirof etilmadi. Zero kasallikni davolagandan uning oldini olgan ma'qul. Targ'ibot katta kuch, shunday emasmi? Hurmatli haydovchi, siz hozir chorrahaga kirganingizdan so'ng o'ngga qayilgan vaqtingizda chorrahani kesib o'tayotgan piyodaga yo'l bermayapsiz. Bu bilan O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 370-sonli qarori, ya'ni yo'l harakati qoidalarida 96-bandini buzyapsiz. O'ngga yoki chapga qaralganda piyodani qo'yib yuborish kerak. Hozir hujjatlaringizni tekshirsan, ishonch qog'ozingiz yo'q, hatto haydovchilik guvohnomangiz bor ekan, texnik pasportingiz bor ekan, sug'urta polisingiz bor ekan. Ishonch qog'ozingiz qayerda? Uyda qolib ketgan. Uyda qolib ketgan o'zi bormi? Bor. Transport vositasi kim bu mana bu? Akram Rustam aka. Sunagan nomi, Davyanisda yuraman. Davyanisda yurasiz. Lekin ishonch qog'ozingiz uyda. Avtolar vaqtinchalik maydoniga qo'yiladi. Sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. E'tirozingiz yo'qmi bizaga? Yo'q.
O'zi umuman har bir haydovchi yo'lda harakatlanishni boshlashdan avval yo'lning serqatnovligini, ob-havo sharoitini, yo'lning holatini, yo'lning ko'rinishini hisobga olib, ana undan keyin harakat tezligini tanlashi kerak. Yo'l ochildi. Harakat davomida chapga qayrilasiz, to'g'rimi? Kechayotgan ko'chaga. Ikkinchi qatordan harakatlanish mumkin emas-ku, qayrilasiz chapga. Ikkinchi qatordan qayrilasiz. Birinchi qator turibdi o'zi chapga qayriladigan transport vositalari. Ikkinchi qatordan kelib turib qayrilasiz. U yonidan mumkin emas-ku. Chapga qayriladigan transport vositalari qatnov qismini chap tomonga egallash kerak. O'ngga qayriladiganlari o'ng tomonga egallash kerak, to'g'rimi? O'zi ikki qator yo'l. Orqasidagi transport vositalariga nisbatan xavfli holat qilib, tirbandlik yuzaga keltirasiz. Shuning uchun to'xtatamiz. Hujjatlar bormi? Taqdim etasizmi? Tegishli hujjatlaringiz. Haydovchi hozirgi holatda transport vositasini boshqarayotib, orqadagi o'zi ikki qator yo'l bo'lganligi sababli, yo'l ikki qatorli bo'lganligi sababli orqadagi transport vositalariga nisbatan xavfli holat, ya'ni tirbandlik yuzaga keltiryaptilar. Shuning uchun belgilangan tartibda hozir ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beramiz. Hozirgi haydovchilarimizda sabrsizlik degan narsa bor. Ya'ni, masalan, bir chorrahada svetoforni ayrim haydovchilar albatta faqat birinchi yashil chirog'ida o'tishni xohlaydi. Ya'ni ular go'yoki biror bir joyga shoshilyaptilar. Ularda svetoforning ikkinchi yoki uchinchi yashil chirog'iga o'tish uchun sabr toqat yetishmaydi. Natijada ular ikkitali 1-3 o'q chizig'ini qo'pol ravishda buzib, ya'ni kesib o'tib, qarama-qarshi oqimga chiqib harakatlanishyapti. Bu yerda ular nafaqat o'zlarini, balki boshqa haydovchilarni ham hayotlarini xavf ostiga solib qo'yishyapti. Captiva rusumli avtobus harakat davomida chap qatordan chapga burilish kerak joyda, o'ng qatordan ikkinchi qatordan o'ng chapga burilib ketyapti, harakatlanyapti. Harakat davomida orqadagi avtobuslarni sunnat tirband hosil qilib, xalaq beryapti. Ikkinchi qatordagi avtobuslar to'g'riga o'tishiga. Я должен перед светофором остановиться. Светофор зелёный горит. Я иду, отсюда уже встречный идёт. Я же на машину не поеду. Надо заканчивать манёвр. Как на машину ехать? Манёвр заканчивается. Посмотрите, вот все так же едут. Вот сейчас встречный пойдёт, смотрите, что будет. Вот посмотрите. Нормально сделайте дополнительный светофор, чтобы проблем нет. Какой дополнительный светофор? Поворот идет, дорога перегружена. Вы должны все равно заканчивать маневр. O'zi harakatlanuvchi transport vositasi deb ataluvchi avtomobilni boshqarish oson yumush emas. Sanab turing, haydovchilik guvohnomasi, ogohlantirish taloni, transport vositasini qayd etuvchi guvohnoma, agar avtomobil boshqa kishiga tegishli bo'lsa, ishonch qog'ozi va sug'urta polisi kabi hujjatlarni haydovchi doimiy ravishda yonida olib yurishi va yo'l patrul xizmati xodimlari talab qilganda tekshirish uchun berishi shart. Mana shu hujjatlardan birining bo'lmasligi ham yo'l patrul xizmati xodimlari bilan o'rtadagi munosabatni o'zgartirishga qodir. Hurmatli haydovchi, nima qoida buzganingizni bilasizmi? Yo'q, bilmayman. Hozir sizni hujjatlaringiz tekshirish davomida shu aniqlandiki, sizni majburiy sug'urta polisingizni amal qilish muddati o'tib ketganligi aniqlandi. Ya'ni haydovchi rulgu chambaragini boshqarishdan oldin har bir hujjatiga bir nazar solib qo'yish kerak. Ya'ni masalan, sug'urta polisi muddati amal qilish muddati tugaganmi, tugamaganmi, haydovchilik guvohnomasi bormi, yo'qmi? Nimaga? Qarang, bugun 15-chi kun ekan, 19-chi noyabrda o'tib ketgan ekan. Nima sababdan? Bu bilan siz ma'muriy huquqbuzarlik sodir qilganingizni bilasizmi? Bilmayman. Sizga nisbatan O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi tegishli moddalariga ko'ra ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz, avtolo vaqtinchalik jarima maydoniga joylashtiramiz. Biz o'qitish jarayonida birinchi navbatda shu narsani aytib o'tamizki, mexanik transport vositasi bu xavfli transport vositasi hisoblanadi. Haydovchilik guvohnomasiz mexanik transport vositasini boshqarish uyoqda tursin, hattoki o't oldirish ham mumkin emas. Hujjatlaringiz bormi, hurmatli haydovchi? Yo, hozir yoningizda bormi haydovchilik guvohnomasi? Ha? Hoy, hozir. Ha, olmayapsiz-a? Hozir yo'q haydovchilik guvohnomalaringiz, to'g'rimi? Hozir mana uyda turibman. Yo, tushunarli.
haydovchi rul boshqaruvini boshqarayotgan vaqtida uni haydovchilik guvohnomasi, texnik pasporti, sug'urta polisi bo'lishi kerak yonida. Yo'qmi sizda hozir shu? Mo'ykaga chiqdim. Mo'ykaga chiqdim. Bari oldingizda olib yurishingiz kerak. Biz hozir transport vositasi kimga tegishliligini, sizning haydovchilik guvohnomasi borligini bilishimiz kerak-ku. Shu sababli hozir sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. Avtolo vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yib turiladi. Tushunarli, hurmatli haydovchi. Toshkent viloyati yo'l harakati boshqarmasining inspektori Asqarman, yaxshimisiz? Salomatlashing, hurmatli haydovchi. Qachonga jo'natgan edi bizani? Aha. Kimimiz yetishuvdi, o'shani olib kelyapti. Hop, transport vositasining hujjatlari bor? Olib qolishdi. Olib qolishdi? Kim olib qoldi? Shutgina asos. Yo, siz qanday qilib o'zingizga tegishli bo'lgan hujjatlarni birovga berdingiz? Olib qo'ysa nima qilamiz, aka? Ustini yopmagansiz transport vositasi. Bu bilan ifloslantirib olsiz, suv oqayotibdi. Agar bir qattiqroq tormoz bersangiz, buni ustidagi muz qum to'kilib tushadi pastga. To'kilmaydi. Hop, O'zbekiston Respublikasi qonunlariga ko'ra, agar yuk mashinalari yuk ortgandan so'ng ularni ustini tent yoki biron bir material bilan yopish kerak, to'g'rimi? Sababi yo'llarimizni ifloslantirmaslik uchun. Bu qonun qoida belgilab qo'yilgan, to'g'rimi? Lekin nega siz amal qilmayapsiz? Materialni olish esimdan chiqdi. Orqa trafaret nomerlaringiz ham o'chib ketgan. Bilasiz-a, yuk mashinalari, katta yuk mashinalarining orqasiga davlat raqam belgisidan tashqari shu katta qilib yozib qo'yish kerak nomer, to'g'rimi? Yozilish kerak, endi kuyib ketgandi, kraskalar. Avtolo issiq kunlarda yuradi aka, quyosh turgan narsa kuyadi-yu baribir. Sizga nisbatan hozir mana hujjatlaringiz yo'qligi uchun O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks tegishli moddalariga ko'ra ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. Unda shu ustini ochib yurganligingiz, hujjatlaringiz yo'qligi sabab bayonnomaga rasmiylashtiramiz. Avtolo vaqtinchalik jarima maydoni qo'yamiz. Tushunarli, hurmatli haydovchi. E'tiroz yo'q bizga. Nazariy va amaliy mashg'ulotlarni o'tgandan so'ng hududiy yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasida imtihondan o'tkazilgandan so'ng tegishli toifadagi haydovchilik guvohnomasini oladi. Ana shundan so'ng bu inson mexanik transport vositasini boshqarishga rasmiy ruxsatnoma oladi. Aka, mana qarang. Haydovchi bor-u. Rulga o'tirgandan keyin haydovchilik guvohnomasi qayd etish, ya'ni transportni qayd etish guvohnomasi, sug'urta polisi. Iltimos, eshitib turingmi? Men nima desa bo'ladi? Shuncha berib o'tmoqchiman-da sizga. Siz masalan, iltimos qilishingiz ma'muriy huquqbuzarlikdan ozod qilmaydi. Sababi transport vositasi bu temir. Yo'l transport hodisasi sodir bo'lishi mumkin. Kimdir bolasini urib yuborishi mumkin. Kimdir mayli, shunaqa bo'lsa-da, xo'p, aytingchi, kim javob beradi? Bularning haydovchilik guvohnomasi yo'q. Kim aybdor bo'lib qoladi? Mashina narsalarini tartib o'rnatish maqsadida qonunchiligimizga shu kiritib qo'yilgan. Transport vositasini. Yotdi, jonim, o'zim olganman, o'shanchun bordim-da, ki majbur olib keldim-da. 3 kundan bir mashina yotibdi-da. Transport. Radiator teshib qolib mana bugun bir balo o'zim kuy. Mashina kimga tegishli o'zi? Meniki, menga tegishli, men olganman. Hop. Mana jonim. Qani sizning haydovchilik guvohnomangiz? Teshilib qoluvdi radiatori. Haydovchilik guvohnomangiz qayerda? Haydovchilik guvohnomam uyda. O'zingiz boshqarasizmi? Yo'q, o'zim boshqaraman. Arendaga berganman. Jiyani olib borib qo'yganda o'zi Toshkentdan hozir mana olib keladi. Hozir kelyapti mana yo'lda. Men biroz obam bitta maktabga uyga olib borib qo'yaylik deyman. Mana bir qadam, mana mana shu xonadan bor. Hop, o'zingiz. Yo'q, tegi bor, uyda meniki ham hozir. Tushundim. Siz bilasizku masalan shu narsa qoida buzarligini. Bir qadam mana kecha mening davenis borligi uchun men biroz mamga olib kelib qo'yib yuborib qo'yaman. O'sha bir qadamni biza yo'l transport hodisasi sodir qilib kimnidir oilasiga jabr yetganligi tushuntira olmaymiz-da. Yil boshidan beri 700 dan ortiq yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Ularni bir oilasiga biz tushuntira olmaymiz haydovchilik guvohnomasi yo'q boshqarib yurgan shaxsni sodir qilayotganligi bo'yicha. Shu holat bo'yicha huzurli qilganingiz uchun, mana ma'muriy huzurli qilganingiz uchun avtolo vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yamiz. Sizga nisbatan transport vositasini boshqarganingiz uchun ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. Ne hujjat boshqarish bilmasdan bilmasmidingiz? Men davlinasi ko'tarilganiga mo'ykaga beruvdim. Tushunarli. Hamma narsam qolib ketdi. Uyda qolib ketgan. Lekin o'qigansiz, to'g'rimi haydovchilik guvohnomasiga? Yo, mana endi
yoningizda farzandingiz bor ekanda, erta ular ham mana onam bilan boshqa ishdan ketibam, Alloh bor, yolg'on gapirmayman. Mana onajonim deb yozganman. Hozir olib o'tib ketaman, Persitskiyga turishar. Shundan gaplashib, shunda Gurbanovskiyga olib borib, o'tib keberaman soat ichida biz. Ismoil akamga telefon qilib, sening mashinam shoshilib ketdi. Har kuni o'sha yangi yo'lda qotta bo'lgan bo'ldi. Bitta qo'yliq qo'shgan, menda onam bilan mazasi yo'q ekan bular ishda. Shunga shoshilib kelyapti. Asosda tegishli qanday hujjat bor, me'yoriy hujjat? Nima to'xtatganini bildingizmi? Mana shu Toshkent shahar Beruniy ko'chalari tutashgan boshqariladigan chorrahada svetofor taqloch qizil chirog'iga chorrahaga kelib harakatlanib to'xtab turibsiz. Qoidasini bilasizmi? Svetofor tagida yo'lingiz to'xtatishingizda to'xtashingiz kerak. Sizga keyin yashil chiroq yonganda keyin harakatlanasiz. Sariq chiroqda ham harakatlanmaysiz. Svetofor taqloch qizil chirog'iga harakatlanib kelgan to'xtatganda hozir hech qanday me'yoriy hujjat, shaxs tasdiqlovchi hujjat ham yo'qmi? Bo'lmas hozir mana yo'l patrul xizmati inspektori bilan birga borasiz, yaqin orada tuman ichki ishlar bo'limiga borasiz. Sizni shaxsingiz tasdiqlaydi, transport vositasi kim ekanligini bilganimizdan keyin transport vositangiz vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yiladi. Sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. Tushuntira oldimmi? Transport vositasini jarima maydoniga qo'yib, o'zlarini tuman IIBga olib borasiz, shaxsini aniqlab ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirasiz. Eng achinarli holat shuki, ayrim ota-onalar ham bunga befarq. Ya'ni masalan, o'g'il yoki farzandlari yoki qizlari haydovchilik guvohnomasiz mexanik transport vositasini boshqarishlariga juda bir sust, loqayt e'tibor berishadi. Va oxir-oqibat qachonki bu og'ir yo'l transport hodisasiga olib kelganda, oxirgi pushaymon o'zingga dushman degan maqolga amal qilishga to'g'ri kelib qoladi. Telefoningizni qo'ying, hujjatlaringiz safni qo'ying, hurmatli haydovchi. Alo. Men Osmon. Hujjatingiz bormi, hurmatli haydovchi? Sizga gapiraman. Taqdim etaman. Bir yarim daqiqa bir e'tiboringizni olaylik, maylimi? Ha. Transport vositasini muddati o'tgan majburiy sug'urta polisini ko'ryapman. Yozga tegishli hujjatlarning nusxasi, lekin transport vositasi tegishli qayd qilish guvohnomasi, majburiy sug'urta polisini yangisi, sizni haydovchi guvohnomangiz, ogohlantirish talonizni ko'rmayapman. Bormi yo'qmi transport vositasini boshqarish? Mashinangizda hozir. Sizda yo'q-a hozir. Hech qanaqa me'yoriy hujjatlarsiz transport vositasini boshqarib kelyapsiz. Egasi hozir Mahmud yo'lda. Sizni hozir yaqin orada ichki ishlar bo'limiga olib boradi, shaxsni tasdiqlaydi. Transport vositangizni vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yib turamiz. Sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. Yashash joyingizda ma'muriy alomat bo'limiga jarimasini to'lagandan keyin transport vositasini olib chiqib ketasiz. Transport vositasini jarima maydoniga qo'yib, o'zini shaxsini aniqlab kelasiz. Qaldizingiz kerak. Ey! Ishlaymi? Sog'lig'i. Shuni qunar qilyapti-da, o'shanga o'zim o'chirib qo'yaman. Har bir haydovchi biladiki, agarda uzatma ulangan holda bo'lsa, avtomobil o'zi yurib ketishi uchun kalitni sveti yoqib turganda zavod qilaman desa, hali to'g'risi o'chib qo'yaptim. Sveti yoqqanda yoqimligida Qatr aylantira olmayapti, chunki svetni o'chirib, svetni zavod qilishga harakat qilyapman. Qayda piyotganingizga chiroq yonmasdan. Antimda xalas to'y qiluvdim, anaqa bo'ldi-da. Bu o'tadimi yo'q, pasport ko'rsatmayman. Qiroqatda o'zi. Man svetoforga yozuvdi, hali ololmayman. Biror bir begunoh insonni devorga yoki biror bir tayanchga o'sha urib transport vositasini boshqarish shartlari bor-da, yo'l harakati qoidalarida yozilgan, yozib qo'yilgan. Agar laboy singan bo'lsa, transport vositasi harakatlanish mumkin emas. Qachon singan? Az buni stolga ko'rsatib, ana qilib bo'ldi mana shu ahvolga. Bitta qaytaydi. O'zidan o'zi shuna bo'ldi. Yo'q, o'zidan o'zi shuna. Portsiga ham shuni tutamiz. Bu o'tib to'xtadimi? Qando, hozir biz harakatlanib kelyapsiz. Yo'q, harakatlanib kelyapman. Svetofordamanmi? Bemalol harakat. Yo'q, yo'q, bemalol. Bu yoqqa o'tib chiqki, yo'l o'rtasida to'xtab qolmayman-ku, ana svetoforda, chorrahada. O'rtada harakat buni buzib to'xtab qolmayman-ku.
Doğru mu akır? Çünkü ölçüm gerek ki. Ya siz ki hoş gepler izleyerek attım o yüzden. Şu kötü de şimdi dedi bir yapır otken. Bana erken ayrı ayrı bana çıkan yok. Sen bütün et anaklayın. Bana bana ne yapalım? Bosh qarish mumkin emas. Yog'ingarchilik bo'lganda albatta avtomobil ichidan tevarak atrof ko'rinishi chegaralanadi. Haydovchi birinchi shuni hisobga olishi kerak. Ikkinchidan avtomobilni ichidan oldit va orqa taraf yaxshi ko'rinishi uchun oyna tozalagichlarni soz holda saqlashi kerak. Keyin avtomobilni boshqarayotganda avtomobilni yoritish jihozlariga ham e'tibor berishi kerak. Undan tashqari yo'l quruq bo'lganda, avtomobilning tormoz yo'li qisqa bo'lsa, albatta. Yangiyo'l shahridan o'tuvchi Emulstor yo'lida Farovon chorrahasida Lacetti rusumli avtoulov harakatlanib kelayotgan vaqtida orqasidan Spark rusumli avtoulov harakatlanib kelib, oraliq masofani saqlamaganligi sababli mayda to'qnashuv hosil qilishdi. Natijada Spark va Lacetti rusumli avtoulovlari texnik shikastlanishdi. Haydovchilarga maslahatimiz, qishki mavsumda yoki bo'lmasa mana kuzgi qishki mavsumlarda birinchi navbatda avtomobilning texnik holatini tayyorlab olishlari, yangi shinalar sotib olishlari yoki bo'lmasam oyna tozalagich, oyna yuvgichlarni yangilab olishlari va albatta yo'lning va ob-havo sharoitlarini hisobga olib yurishlarini iltimos qilib qolar edik. Haydovchi tekshirish uchun to'xtatilganda oldi o'rinda 12 yoshga to'lmagan yosh bola bilan harakatlangani aniqlandi. Ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib berdi. Haydovchi tekshirish uchun to'xtatilganda oldi o'rinda 12 yosh to'lmagan yosh bola o'tirib harakatlangani aniqlandi. Hurmatli haydovchi yo'l harakati qoidasini 159-band talabini buzib, oldi o'rinda 12 yoshga to'lmagan yosh bola o'tirib harakatlangan mas'ul jihozlanganga o'rindiqsiz. Shuning uchun to'xtatdingiz. Oldida 12 yoshdan kichkina bo'lgan yosh bola olib yurgani uchun to'xtatildi. Haydovchining hujjatlarini ko'rdik. Hammasi joyida, lekin yoshingiz nechida, doda? 70ga kirib qoldingiz. Lekin yo'l harakati qoidalarini buzyapsiz. Bu narsani to'g'ri tushuntirib o'tmoqchiman. Old o'rindiqqa 12 yoshdan kichkina bo'lgan bolani o'tkazish bu qo'pol qoidabuzarlik hisoblanadi. Ya'ni uning hayotiga xavf tug'dirgan holatda xabaringiz bor, lekin shu narsani buzyapsiz. Nega unaqa bo'ldi? Naqilda olga o'tirdi, aksma. Tushundim. Bitta narsani sizdan so'ramoqchi edim, mana yo'l patrul xizmati inspektori sifatida. Siz mana qanday hozir 70 ga kirgan odam qoidani buzayotgan bo'lsa, qoidani buzmaslik uchun biz nima qilishimiz kerak deb o'ylaysiz? Ishlab boringlar, ishga boraman. Tartib bo'lsin sonda. Bar qoida buzilyapti-yu. Endi chiqib qoldi, nima qilay? Endi Toshkent viloyati xuddi mana yil boshidan beri 700 dan ortiq yo'l transport hodisalari sodir bo'ldi. Uning oqibatidan 20 ga yaqin bola hayotdan ko'z yumganda, masalan, bolaning hayotdagi xavfli emasmi? Masalan, xavfsizlik kamari taqmagan oldida, orqada mana yosh bolalar bilan birga ketsa bo'ladi-ku, to'g'rimi? Yoshingiz katta ekan masalan, bolachani orqaga o'tkazing, iltimos sizdan. Kameralar tomonidan aniqlanayotgan yo'l transport hodisasiga sabab bo'luvchi qoidabuzarliklar asosan ikki turga ega. Biri svetoforning qizil chirog'ida harakatlangan transport vositalarini aniqlasa, ikkinchisi tezlikni me'yordan oshirgan haydovchilarni ro'yxatga kiritib qo'yadi. Darvoqa tezlik haqida. Transport vositasining tezligini me'yordan oshirish har doim ham yaxshi natijani beravermaydi. Bunga mutaxassisning fikrlari bilan o'rtoqlashamiz. Haydovchi avtomobil tezligini oshirishdan avval birinchi navbatda harakatlanish serqatnovligini, ya'ni yo'lda harakatlanayotgan transport vositalarining sonini hisobga olishi kerak. Mashina buzuq o'chirsam qolib ketyapti. Xo'p, to'xtashingiz kerak-ku baribir. Kemochini ustiga tashlab, o'zim kemochinda aytmaydilarim ko'tarman. Hozir bir emas, ikkita yo'l patrul xizmati inspektori jezil o'qishda yordam, siz to'xtatib, to'xtamasdan ketib qolasiz. Men aytaman, mashina buzuq. Yo, buzuq bo'lsa ham
to'xtasangiz bo'ladi, o'chirmasdan mashinani. Yo, to'xtasam o'chib qolgandan qanaqa. Nima avariyam yo'q, yashinni o'tib kelyapman. Biroq bir narsani qildim. Unaqa bahonaga buna qilish kerak. Mana tizzavat qilyapman, kim olasiz? Siz nima bo'lganda ham yo'l patrul xizmati inspektorining talablariga bo'ysunish kerak. Ya, bo'pti, men nima narsani qildim? Narsani ham aytdim. Narsani emas, siz yo'l patrul xizmati inspektori, sizning haydovchilik guvohnomangiz, texnik pasportingiz borligi yo'qligini tekshirish uchun to'xtatuvdi. Lekin siz to'xtamadingiz. Narsani ham to'xtamadingiz. Bu bilan siz O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlikka to'g'risidagi kodeksi 194-moddasini buzyapsiz. Sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi, avto to'lov vaqtinchalik jarimadan qo'yiladi. Ha, hujjatlaringizni bering, bu. Bo'l, kim to'xtatdi? Ha. Ularga men bilan rahbaramanda. Shuning uchun gapirish olmas. Noto'g'ri ish qildinglar, prosta. Hali noto'g'ri ish. Siz to'g'ri ish qildim deb o'ylayapsizmi o'zingiz? Men ham to'g'ri ish qildim. To'xtamasdan ketib qoldi. Bular ham bekorga o'tdi. Ammo onasi sizdan ketsa qutulamizmi shu bilan? Endi davlat bulug'i to'xtatish huquqini beryapti, siz to'xtatmaysiz. Bilasiz, 975-sonli qarorda yozib qo'ygan haydovchi yo'l patrul xizmati inspektorining talablarini bajarishi majbur. Haydovchi tezlikni oshirishdan avval yo'lning holatini, ya'ni yo'limiz quruq, nam, qorli yoki eng xavfli holati muzlagan bo'lishi mumkin. Bu albatta o'z navbatida tormoz yo'liga ta'sir qiladi. Sizni men harakat qatnov qismida yo'lni tirband hosil qilib to'xtatganingiz uchun to'xtatganimda, jezva qushdagi yordamida menga to'xtamasdan harakatlanib ketdi. Sababi nima? Sababi endi yangi shopirmiz, aka shoshilib qoldim. Qonuniy talabimni bajarmasdan harakatlanib ketdi. Natijada yo'qimiz aka shoshilib qoldim, to'g'risi. Birinchi marta. Hozir sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiraman. Ma'muriy javobgarlik kodeksining 194-moddasi militsiya xodimining qonun talablarini bajarmaganingiz bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. Past vositasidan tushing, oldiga o'tirib olasiz, mashina avtolo jarima maydoniga qo'yiladi vaqtinchalik. Tungi vaqtlarda harakatlanish qoidalari bu haydovchilar uchun alohida bir mavzu. Shunday emasmi? Albatta. Tungi vaqtlarda haydovchiga ko'rinish cheklanadi, tevarak atrof ko'rinishi chegaralanadi. Shuning uchun haydovchi shuni bilish kerakki, avtomobil faralari faqatgina cheklangan masofani yoritib beradi. Shuning uchun haydovchi birinchi navbatda tezlikni pasaytirishi kerak. Hozirgi kunda haydovchilarimiz tomonidan tashqi yoritish jihozlarini almashtirish holatlari ko'zda tutilyapti. Texnik o'yindan o'tish kerak transport vositasi. Har yili bir yilda bir marta majburiy yillik texnik o'yindan o'tgan. Siz transport vositangiz bir yillik texnik o'yindan o'tmagan, natijada tunni qorong'i vaqtida siz transport vositangizni yaqin yorituvchi bo'lsa, gavariy chiroqlari yoqmasdan harakatlanib ketyapsiz. Hozir sizdan so'ragan vaqtimda kuyib qolgan deb javob beryapsiz. To'g'rimi yo noto'g'rimi? Yillik texnik o'yindan o'tmaganligi uchun sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. Shu transport vositasining tegishliligi bo'yicha ma'muriy amonat bo'limiga shu jarimani to'lab, yillik texnik o'yindan o'tkazasiz. Tushundingizmi? Transport vositangiz chirog'ini ham shunday yoqib oling. Gabarit va yaqinni yorituvchi chiroqlaringiz yonmayapti. Bu degani kechki vaqtda transport vositasi harakatlanib kelayotganingizda piyodalar yo bo'lmasa qarama-qarshi yo'nalishdan kelayotgan transport vositalari mototransport vositasi kelyapti deb o'ylaydi. Natijada yo'l transport hodisasi. Og'ir oqibatli yo o'ta og'ir oqibatli kelib chiqishi mumkin. Bilasizmi shuni? Yonotidan kuyib qolganlar. Mana chiqib qarayman. Umuman yonmayapti. Mana gabarit, mana yaqin yorituvchi chiroqlar yonmayapti. Har bir avtomobil zavodi ishlab chiqarilayotgan avtomobillariga turiga mos holda tashqi yoritish jihozlarini o'rnatib chiqaradi. Mana shularni standartga to'g'ri kelmaydiganlarga o'rnatish mumkin emas. Bu yo'l harakat qoidalarida ham ko'zda tutilgan, aytib o'tilgan. Buning oqibatida ushbu haydovchilar boshqa haydovchilarni ko'zini qamashtirish holatlariga olib kelmoqda. Boshqa haydovchiga xalaqit berib ko'zini oladi, bilasizmi? Mana to'g'ri keling, ko'rasiz. Bilaman. Bilasizmi? Noqonuniy ravishda avtobus o'z boshqaruvchiligi bilan nostanda chiroqlarni o'rnatib olib boshqaryapsiz. Sizga nisbatan bitta ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beramiz. Yashash joyingizga jarimasini to'lab olasiz. Siz to'xtatgan sababi transport vositasi o'ng taraf gabarit va yaqin yorituvchi chiroqlar ishlamayotganligi uchun transport vositasi to'xtatamiz. Ko'ryapsizmi? O'ng taraf ham gabarit ham yaqin yorituvchi chiroq yonmayapti. Ko'chani qorong'i joylarda harakatlanib ketayotganingizda
piyodalar, qarama-qarshi yo'nalishdan kelayotgan transport vositalari motor transport vositasi harakatlanayotgan deb o'ylaydi. O'ng tarafimizda hech qanday yorug'lik yo'q, gabarit ham yonmayapti. Natijada yo'l transport hodisasi sodir bo'ladi, shuni oqibati. Ob-havo sharoiti, qor, yomg'ir sharoitlarida tevarak atrof ko'rinishi chegaralanadi. Haydovchi buni ham e'tibordan qochirmasligi kerak. Bundan tashqari yo'lning ko'rinishi, yo'lning yoritilganligi, yoritilmaganligi, transport vositasining texnik holatidan kelib chiqib, avtomobil tezligini tanlashi kerak. Kunni qorong'i vaqtida transport vositasini yaqin yorituvchi gabarit chiroqlarini yoqib kelish kerak. Siz hech qanaqa chiroq yoqmasdan harakatlanib kelyapsiz-ku. Hozir qo'zg'aldim, nima men bitta. Qarang, yoqishi esimdan chiqib qoldi, yorug' qanday o'shancha. Ayo, bu mumkin emas, o'zi ishlaydimi chiroqlaringiz? Ayo, yonarkan-ku. Shuni men to'xtatib sizni ogohlantirishimdan oldim. Siz o'tirib transport vositasining harakatlanishidan oldin chiroqlarni yoqib, yaqin yorituvchi chiroqlarni harakatlanish kerak. Qani haydovchilik guvohnomalaringiz? Qoida buzarligingizga nima uchun to'xtatganligimni tushuntirib o'taman. Ismingiz nima? Hozirgi transport vositangizning o'ng taraf gabarit chiroqlari yonyapti, lekin yaqin yorituvchi chiroqlar yonmayapti. Bu holat hozir mana yangi yo'limizda chiroqlar yoqilgan. Agar tunni qorong'i joylar, ko'chalarga kirgan vaqtingizda uzoqdan ko'rgan odam motor transport vositasi kelyapti deb o'ylaydi. Natijada o'ng tarafimizdan hech qanaqa himoyalanmagan holatda kelyotganingizda yo'l transport hodisasi sodir qilishingiz mumkin. Transport vositasiga belgilangan tartibda o'rnatilgan tashqi yoritish jihozlari bor. Ana shularga mos keladiganlarni o'rnatishga ruxsat beriladi. Hozir ko'rsatilayotgan video tasmalar asosan video kuzatuv moslamalari orqali Toshkent shahrida chorrahalarda aniqlangan yo'l transport hodisalari. Ulardan asosiysi shoshqaloqlik oqibatida yuzaga kelmoqda. Video kuzatuv moslamalari orqali aniqlangan ushbu yo'l transport hodisalari haydovchilarning qanday xatolarni ko'rsatmoqda? Birinchi navbatda albatta tezlik. Undan tashqari svetofor ishoralariga bo'ysunmaslik. Piyodalarga yo'l bermaslik, kesib o'tish taqiqlangan yo'l chiziqlarini kesib o'tish yoki uyali aloqa vositalaridan foydalanish, asosan mana shunaqa qoida buzarliklar yaqqol ko'rinib qolyapti. Eng avvalo har bir haydovchidan iltimos shoshmaslik. Shoshmaslik. Ko'plab yo'l transport hodisalar shoshish oqibatida yuzaga kelyapti. Va niyatimiz haydovchilarimizga haydovchilik guvohnomasi faqatgina yaxshilik olib kelsin. Hech qachon kulfat, muammo olib kelmasin. Harakatlanish xavfsizligini ta'minlash uchun har juma emas, har kun, har soat, har daqiqada mas'uliyat hissini tuymog'imiz yo'l transport hodisalarining kamayishiga turtki beradi. Bunda har kim tarbiyani oilasidan boshlamog'i kerak. Yaqin daqiqalar davomida diqqatingiz markazida avtopatrul dasturi bo'ldi. Kelgusi ko'rsatuvlarimizni ham o'tkazib yubormaysiz degan umidda endi siz bilan xayrlashamiz. Ungacha o'zingizni asrang va hamisha salomat bo'ling.